ikkinchi mavzuyimizni boshlaymiz ikkinchi mavzu bu hayot mohiyati hamda tiriklikning o'ziga xos xususiyatlari tiriklikning tuzilish darajalari hayot nima degani hayotni bitta ta'rif bilan ta'riflab bo'lmaydi chunki uni judayam ta'riflari ko'p endi biz asosan e'tibor beramiz valkenshteyn degan olimning tarifiga ya'ni valknshteyn tarifiga ko'ra hayot yerda mavjud bo'lgan barcha tirik organizmlar biopolimerlardan ya'ni oqsil va nuklen kislotalardan tuzilgandir ular o'z o'zini idora qiladigan yarata oladigan ochiq sistemadir deb zo'r ta'rif berib ketgan shuning uchun volkenshteyni tarifi hayot tarifiga qabul qilingan hayotning asosiy xossalari ular quyidagilar kimyoviy tarkibning birligi ya'ni uning kimyoviy elementlardan tashkil topganligi xususan uh, hujayralarning to'qson foizdan ortig'i to'rt xil elementdan iborat uglerod kislorod vodorod azot shular o'zaro birikmalar hosil qilib organik hamda anorganik moddalarga aylanadi strukturaviy birligi bu nima degani tiriklikning tuzilish birligi bu bo hujayra bo'lsa hujayra barcha tirik organizmlarning tuzilish birligidir barcha tirik organizmlarning funksional birligidir va barcha tirik organizmlarning rivojlanish birligi ham sanaladi ochiq sistemaligi ochiq sistemalik deganda nimani tushunamiz ochiq sistema ya'ni har bir tirik organizm tashqi muhit bilan o'zaro aloqada bo'ladi va shu aloqa orqali unda energiya hamda moddalar almashinuvi ta'minlanadi endi modda va energiya almashinuvi nima degani har xil jarayonlar bor mana shu oziqlanish jarayoni nafas olish ayirish jarayonlari ya'ni moddalar kiradi o'zgarishlarga uchraydi va ulardan ə, yangi bir moddalar hosil bo'ladi yoki bo'lmasa eskirgan moddalar parchalanadi ulardan energiya hosil bo'ladi keraksiz moddalar chiqib ketadi ayrish organlari orqali mana shu jarayonlar hammasi moddalar almashinuvi deyiladi moddalar almashinuvi ahamiyatli joyi shundaki tirik organizmlar kimyoviy tuzilishi va tarkibining doimiyligini ta'minlab beradi moddalar almashinuvi orqali mana shu joyda bitta joyga e'tibor berib ketamiz o'z o'zini idora qilish bor yana bitta xususiyat bunda gomoestaz xususiyatiga ega bo'lib o'z o'zini idora qilish orqali kimyoviy tarkibi ichki va tashqi tuzilishi fiziologik jarayonlar doimiyligi saqlanadi e'tibor berdizla o'z o'zini idora qilishda doimiylik saqlanyapti o'z modda va energiya almashinuvi orqali doimiylik ta'minlanyapti modda va energiya ta'minlab beradi idora qilish orqali bu ta'minlangan doimiylikni saqlab berib turadi o'z o'zini yangilash ya'ni biomolekulalar hujayralar organlar to'qimalar bular i̇şte, o'z o'zini doimiy ravishda yangilab turadi endi o'ziga o'xshaganlarni yaratish ya'ni ko'payish xossasi bu nuklein kislotalarda mujassam bo'lgan i axborot asosida ko'payish jarayonlari bunga amitoz mitoz me'yoz jarayonlari misol bo'ladi o'sish va rivojlanish mana shu joyda o'sish bilan rivojlanishni alohida alohida ta'rif bilan yodlaysizlar o'sish nima degani o'sish bu genetik axborotni tuzilishini bir xilda saqlab turgan holda organizmlarning miqdori jihatidan ortishi sanaladi bu o'sish endi yangi belgi xususiyatlarini shakllanishi yangi belgi xususiyatlarini namoyon bo'lishi bu rivojlanish deyiladi yoki boshqacha ta'riflaydigan bo'lsak miqdor jihatdan ortishi o'sish sifat jihatdan yangilanishi bu rivojlanish deyiladi ikkita ta'rif bor antogenez hamda filogenez antogenez bu individual rivojlanish filogenez bu tarixiy rivojlanish mana shu organik olamning tarixiy rivojlanishini o'zi evolyutsiya sanaladi tushunarlii ta'sirlanish endi bu ta'sirlanish reflekslar orqali taksislar orqali amalga oshiriladi o'simliklar dunyosida fototaksis fotonasta orqali amalga oshiriladi irsiyat va o'zgaruvchanlik irsiy belgilarni nasllarda namoyon bo'lishi irsiyat nasldan naslga o'tayotgan irsiy belgilarni avlodlarda o'zgarishlarga uchrab yangi belgi xususiyatlarini namoyon qilishi bu o'zgaruvchanlik deyilib ikkalasi ham evolutsion yoki andogenezda muhim ahamiyatga egadir evolyutsion ahamiyati nimada desa organizmlarning tashqi muhitga moslashuvchanligini ta'minlab beradi e, endi evolutsion ahamiyatdan ko'ra antogenetik ahamiyatning xususiy tomoni o'ziga xos yangi moslashgan belgilarni paydo qilishi ota onaga qaraganda yashovchanroq ota onaga qaraganda moslashuvchanroq bo'lishidir hayotning tuzilish darajalari tuzilish darajalari judayam ko'p hayotning tuzilish darajalari molekuladan boshlanadi tiriklikning tuzilish darajalari hujayradan boshlanadi shu joyda ahamiyatga ega berib qo'yasizlar hayotning tuzilish darajalari molekula hujayra to'qima organ organizm populyatsiya biogsoz yoki ba'zida ekosistema ha deb ham atash mumkin hamda eng katta ha, tuzilish darajamiz bu biosferadir bu tuzilish darajalari bir biri bilan nimalar orqali farq qiladi desa komponentlari hamda jarayonlari bilan farq qiladi deydi tushunarlima hayotning molekulyar darajasi molekulalardagi jarayonlar molekula bosqichiga to'g'ri keladi molekula deganda nimani tushunaylik oqsillar molekula lipidlar uglevodlar nuklein kislotalar mana shu pigmentlar va hokazo garmonlar hammasi molekulaga kiradi mana misol keltirib beraman xlorofil pigment pigment bu oqsil degani ya'ni oqsil molekulasida sodir bo'ladigan jarayon ya'ni xlorofili pigmentida uh, sodir bo'ladigan jarayon fotosintez jarayoni molekula bosqichiga xos nafas olish jarayoni molekula bosqichiga xos endi uh, bundan tashqari uh, bundan tashqari irsiy axborotlarni saqlash ularni nasldan naslga o'tkazdirish irsiy axborotni ko'paytirish jarayonlarining barchasi molekula darajasiga xosdir mana shu joyda e'tiborli bo'linglar endi hujayra darajasi hujayra bu tirik organizmlarning tuzilish va funksioanal rivojlanish birligi deyiladi hujayraning tarkibiy qismlarini bilasiz bunda hujayra uchun ahamiyatli joyi siz molekula bilan hujayrada farqlab oling testlarda keladi mana misol keltiraman yadroning ko'payishi mitoxondriyani bo'linishi yoki bo'lmasa golji majmuasidan vakula paydo bo'lishi bu qaysi darajaga xos desa hujayra darajasiga deymiz tushunarlia to'qimalar to'qimalar bu hujayra va hujayraro moddalardan tashkil topgan bo'ladi o'simliklarda qanday to'qima hayvonlarda qanday to'qima odamda qanday to'qima ekanligini bilamiz organ darajasi to'qimalar birlashib organlarni hosil qiladi organlar birlashib organizmlarni hosil qiladi biz ahamiyatli ahamiyatga beradigan narsamiz populyatsiya yoki tur darajasi nimaga ikkalasini yonma yon keladi ikkalasi bir narsami yo'q ikkalasi ikki xil narsa bo'lib qo'yilar har bir tur o'ziga xos populyatsiyalardan tashkil topgan bo'ladi bitta turga oid bo'lgan mana misol uchun o'nta populyatsiya bo'lsa o'nalasi ham bitta tur deyilaveradi lekin o'nta populyatsiya deyiladi nimaga populyatsiya alohida aytilyapti sababi populyatsiya bir turga mansub bo'lgan organizmlarning nisbatan alohidalashgan guruhi populyatsiya deyiladi evolyutsion nuqtai nazardan juda yam alohida ahamiyatga ega bo'lib populyatsiyalar populyatsiyalar evolyutsiya natijasida yillar davomida alohidalashib alohidalanshib boshqa populyatsiyalardan farq qilib qoladi va ulardan dastlab kenja turlar kenja turlardan yangi turlar paydo bo'ladi ya'ni yangi turlarni paydo bo'lishi uchun populyatsiyalar asos hisoblanadi shu sababdan populyatsiya evolyutsiyaning boshlang'ich birligi sanadi biogesenoz biogesenoz degani biotrik tirik geo o'lik ya'ni jonsiz senoz degani uyushma degani biogese misol keltiring mana ko'lda misol keltiramiz ko'lda suv bor tosh bor loy bor bular ko'lning o'lik qismi bo'lsa endi mikroorganizm bor o'simlik bor hayvon bor ha, va boshqa tirik organizmlarning uchrashligi bu tirik qismi bo'ladi endi ko'l o'zini chegarasiga ega ya'ni boshqa suvlilar bilan aralashib ketmaydi ya'ni o'z chegarasiga ega bo'lgan tashqi muhit bilan o'zaro aloqada bo'lgan biologik ochiq sistema hisoblanadi bunda modda va energiyaning to'planishi va taqsimlanishi kuzatiladi biosfera eng yuqori eng yuqori daraja hisoblanadi ya'ni bu tiriklikning barcha xususiyatlarini o'zida mujassamlashtirgan bo'ladi shu sababdan biosferada modda va energiyaning davriy aylanishi global aylanishi kuzatiladi ikkinchi darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi